Qani kelindi bir ko'raylik qani. Emi o'lang. Muncha chiroyli buning. Parodalida onajon. Aytib qo'ying, kamida 1 yil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman oyijon. Ya ana bu men o'xshamadi mana. Sassiqmikan? Nima? Tappi. Ozgina sabr qil, adinga chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab jo'g'in, ko'pirtirib jo'g'. Yangacha, men kirsa unga olib kirayapsiz. Ol zamon ko'tarsa-da. Hey. Hey. Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar yaxshimisizlar? Ha, kelinam endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Molni sir tepdi. Yo'qati ginomcha. Yo'qati. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham kattada, olib qocholmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana, yozda sayohat qilishimiz uchun Rani biraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31-dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha paytda $1000 bo'ladigan turni hozir $400 olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'dan oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukr qil. Mayli, tez ketaylik, iltimos ketaylik. Ayb qilamiz. Hey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsammi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman. Dadamni onamga o'zim aytaman. Qaytaman. Aytaman. Dunyo yukin qanday men aytaman.